Assalomu alaykum, assalomu alaykum, azizlar, kanali obunachilar va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlar, qo'zi qo'chqor ishqibozlar. Akalar, xudo xohlasa, bizga yangi partiya tushdi. Ertalab yetib keldi, xudo xohlasa, mana bitta съёмка qilib ko'rsatamiz. Akalar, xudo xohlasa, mana 2026-yil barra qo'zi boshlandi. Lekin barra emas aka, barralardan katta 6-7 oylik qo'zi qo'chqor, bitta sovlig'i bor. Soni 8 ta. 7 ta qo'chqor, bitta sovliq. Ikkita sarig'idan bor aka. Ikkita sarig'idan, bitta qizili bor, ikkita qo'chqorsi bor. Akalar, puli arzon, to'g'risi, ekran ostiga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, bemalol narxini, yosh oyligini, hamma ma'lumotini bilib olaverasizlar akalar. Xudo xohlasa, 3 partiya, 2 partiya chiroyli qilib qo'yib beramiz. Yebistiga bir hafta garantiyasi bor. Akalar, bo'ylari 70 dan 75 gacha chiqaveradi. Bitta ko'rib, chiroyli qilib, narxini chiroyli qilib beramiz akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli bitta baho berib qo'yasizlar. Bor aka, xudo xohlasa, mana 5 ta qo'rada to'la qo'y bor. Aka, monola bor mana. Bitta oq bor, bitta katta mana shu oq bilan buni qizil katta qo'y, hozir to'rttasi. Chiroyli qilib maydaroq, loyihalarni sal kichikroq kelishtirib beramiz ularni ham. Aloqaga chiqaverasizlar. Hop, ikkita kattasi u ana shu qora, ana shu qarab turgan qora, eshak tish chiqargan. Mana oq hali qo'zi. Qolgan mana to'rtovi ham qo'zi. Ag'da ikkita turibdi. Mana yerda. Hop, mana bitta, mana bitta. Qo'zi ular. Manasi tish chiqargan. Manasi oq, qo'zi bu ham hali endi tish chiqaradi. 10-15 kun atrofida yoradi u ham. Akalar, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyaga navbatni beramiz. Xudo xohlasa, bunisi 3 partiyasi. Mana u birinchi partiya, u maydalarga qo'ydik. Paradan o'tib qolgan 6-7 oylik qo'zi qo'chqorlar, bitta sovlig'i bor. Ular narxini aka 4 million so'mdan qilib beramiz. Hop, mana ular narxini to'rtta mayda ko'rsatganimda 4 million so'mdan, narigi ikkitasini 4,5 milliondan qilib beramiz akalar, 4,5 milliondan. Undan keyin mana uchinchi partiyaga. Xudo xohlasa, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10 ta soni. 10 ta qo'chqor. Uchta sarig'i bor, bitta qizili bor, qolgani qora qo'chqor hammasi akalar. Hop, yosh oyligiga keladigan bo'lsak, 8-9 oylik qo'chqorlar, yebistiga bir hafta garantiyasi bor akalar. Bemalol borgandan keyin sinab olaverasizlar. Puliga keladigan bo'lsak, 4 million 800 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha yetib boradi akalar. 4 million 800 ming so'mdan. Bular uchinchi partiyalar. Bo'ylari xotirjam 75 ustida chiqaveradi akalar. 75 ta ustida. Telefon qilgan odamni ishi bitadi akalar, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, telefon qilib, uka, hammasini oldim degan odamga chiroyli qilib xayrisini qilib beramiz akalar. Bo'lmasa, biz to'rtinchi partiyaga navbatni beramiz. Akalar, mana to'rtinchi partiyasi. Bitta sarig'i bor, bitta olasi bor akalar. Qolgan hammasi qora. Ular hammasi qop-qora. Xudo xohlasa, yosh oylikka keladigan bo'lsak, 12-13 oylik qo'chqor. Hammasi qo'chqor akalar. Hammasi qo'chqor. Bo'yi 80 chiqaveradi akalar. 80, 80 yonda, 80 плюс минус. Ikkita, uchta minusi bor, qolgan hammasi 80 ustida chiqaveradi akalar. Xohlasa, chiroyli qilib bir hafta sinov muddati bor. Доставка Samarqandga qilib beramiz akalar. 4 million 900 ming so'mdan kelishadigan joyi bor hammasini olsalar. Bitta ikkita tanlovga 100 ming so'mdan плюс минус ini qilib beramiz akalar. Ekran ostiga nomerni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, bemalol narxini so'rab, hamma ma'lumotni to'liq ma'lumotini so'rab olishlaring mumkin akalar. Xohlasa, mana. Buni soni 13 ta. Bitta sarig'i bor, bitta olasi bor, qolgan hammasi qora qo'chqorlar. Shuni mana. Ko'rib, chiroyli qilib bahosini qo'yib akalar, narxini ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Keyingi partiyaga navbat beramiz biz. Mana akalar, o so'nggi partiya, xudo xohlasa, bular eng katta varianti mana. Eng full varianti, eng katta varianti. Soni hop, 11 ta buni soni. Ikkita sarig'i bor, bitta mana qizili bor bitta. Mana shu. Qolgan hammasi qop-qora. Hop, buni yosh oyligiga kiradigan bo'lsak, 13-14 oylik qo'zi qo'chqorlar. Xudo xohlasa, 20 kun, 25 kunda tish yoradi akalar. Boyavi 3 oy, 4 oydan beri yemini yeb turgan. Ekran ostiga nomerlarni qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Buning narxi 5 million so'mdan. Оптом iga. Tanlab olishga 100 ming so'mdan plyus, 100 ming so'mdan minus qilib beramiz, chiroyli qilib, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Qo'chqorlar zo'rdan keladi, akalar, xudo xohlasa. Подписка qilib, bittadan laykni bosib, kommentariyga "Otingga rahmat" deb turinglar. Yangi paytga kelisizlar, akalar, xudo xohlasa, yangi safar tushab turgan, o'sha mashinadan tushab turgan variantdan, chiroyli площадь joyidan video qilishga harakat qilamiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin.